A, bo'ldi, molga ham qolsin bu. Ana yashil-ku borku molga, ona. Dasturxonga suv oqmasin, ehtiyot bo'lib yelaring. To'kilgani yo'qmi? San qilgan payting to'kilgan. Nima qilgani, ona? Kesh. Mana. Bu kartoshka. Ay, qo'ling kuyadi ya, yela ochapat. Yana qaynatilgan kartoshka yeymizmi? Odamlar uyda shu ham yo'q. Ya, buni kaloriyasi kuchli, yever nolimay. E, yema manikidan. Urush qilma, onam aytdilar hammani uyga yo'q, bundan yever o'zing. Ma, ye. Bo'ladi. Yana ozgina suv qo'sh. Tuzni kamroq qo'sh. Qoshiqni yalama, ye. Ha, sekin aralashtir, to'kma yana. Ma. Mana uni suvini to'kda, oftobga yoyib qo'y, xo'pmi? Ha, ol uka, ol. Ha, ichkinaginang chirgirlab. Amma uni sho'rdalak qilaman devdim-ku. A, erkin qildi mana. Ona, bu qildi-ku. O'zing boshlading-ku. Hozir men bu yoqdan chiqay, go'shini yeyman. O, ana bunday qiladi buni, suvdan so'qani. Ana. O, молодец, qani. A, ozgina qochibdi-da, cho'p холодильникdan mineral solibki. Tezlash! E, mana shunaqa yeyman. Ukajon, to'g'ri to'g'ri ye, odobli bo'lgin. Unda. Ey, qovunni ustidan ham suv ichadimi odam? Men bir borib kelay. Bugun kechqurun ukang tagiga plyonka qo'yib yotqiz, xo'pmi? Bir xil qillaring yopishtirib tashlama qo'lingga. Aylana nimaligini bilasanlarmi o'zi? Aylana shu. O, menga qara, shu qurtlarni to'rttasini sho'rtakkina qilib qo'ygin, nimaga nimada u? Nimaga nima? E, nimaga nimada? Ishing nima? E, qayerga ketyapsiz, qachon bo'lib? Xon saroyining shirin hayot loyihasidan bir xonali xonadon olsak, boshlang'ich to'lov 39 million 200 ming so'm ekan. O'shani ko'rib kelay. Yurmang sandiroqlab, tez-tez keling. E, bo'lib. Qovun ustidan suv ichib bola bunga. Tezlash! Mana men dasturxonni tozalab yuvib qo'ydim. Ikkinchi narsa to'kib yemalar. Ye, onangni emgirdi bolalarim. Yoshlik sani o'ylamagan.